Sharaf! O dada. Bor anni olib kel. Nimani aytdingiz dada? Onang sen bir ishda eplolmaysan bir shiptir. Yo'qol. Voy eski somonlarni bu yoqqa taxla, o'rniga yangisini olib kiramiz. Qayerga dedingiz? Mana Yo'qol. Ish bersa savol berasan. Onang demga. Qorning to'xta, mana ular bilan ishing yo'q. Yemini ber. Ertaga seni sotaman-da, mana ular o'qishga kirg'izaman. Yaxshimisiz? Hey! Uxlayapman men. Bor, yo'qol, naryoqda gaplash. Hop. Ma, ma o'tlarni yo'l, daraxtga zarar. Erkak bo'lsam, jonli jonli ur. Qizlarga o'xshaysan. Ha, Shokir, qandaysan? Uylanaman deysanmi? Dada, uxlayman, ertaga o'qishga borishim kerak. Men uchun o'qiyapsan. Qara, naryoqda uxla. Ha, qo'y to'rtta bo'lgan. Kiyinib chiq, daladagi ishlar qilib kelaylik. Issiq-ku, dada. Odam o'lmaydi issiqda. Ayangga choy damlab bera. Dorivonni olib ketdik. Bitta o'zimga og'ir-ku bu, dada. E, onangdan ko'ra shaltaq, nogiron, bir ish eplolmaysan ekan. Qanday ko'taradi? E, onangdan dada. Sharaf. Ba, dada. Mahalladagilar sigaret chekayotgan ko'rdingmi? Yo, yo, yo. Chekmayapsan? Yo, yo. Mana shuni o'ldirib qo'y. To'nqay. Vayinni biri.